сантиметров вес, 66 килограмм ровно. Тренер Хусан Иргашев. Он мастер спорта и чемпион Узбекистана. Чемпион Евразии по дзюдо. Представляющий байк-клуб Иргашев ММА Тим Сурхандарьо Термас. Рамзидин Омона. Его соперник красный угол, ему 23, рост 1,72 сантиметра, вес 66 килограмм ровно. Тренер Джасур Джаска Алиджонов, он мастер спорта и чемпион Узбекистана по вольной борьбе. Профрейкер, икта джанг, икта голова, представляющий спортивный клуб Мурадов Легион Тим Ташкент. Фирус Фикто Якуба. Рефери в октагоне Аксель Ван Кименайт. Марко Брурсен, Голландия. Демек, спортчилар тайор. Кук. Burçek'te Ramzdin Omonov, bunga qarshi Firuz Yakubov qizil rangli burchakda harakat qiladi. Birning bazasi judo, ikkinchisi erkin kurash. Va parterda devon ishlashi mumkin ikkalasi ham. Ko'ramiz, ungacha esa stoykada ularni mahoratlariga baho beramiz. Yoshlar teng, bo'y borasida biroz ustunroq Yakub Omonov. Surxondaryolik sportchi zarba berishdan ko'ra ustun qo'llashga tayyorgarlik ko'rayotgandek tuyulyapti. Qo'li musht holatda emas chunki, lekin mana aynan u birinchi bo'lib zarba berdi va mana Omonov parterga ham o'tishga harakat qilib ko'rdi. Lekin bildirib qo'ydi Omonov oldindan o'z harakatini. Bu esa yaxshi qarshi hujumga javob qaytardi u. Harakat ana endi Yakubov take down bor. Ehtimol o'zi mana shu parterda jang davom etsa ham kerak degan taxmin ko'pchilikda bo'ldi. Ularning bazasida ma'lumot berishdan keyin. Bugun yo'q, chiqib ketdi. Boshda hozir jarohat yuzaga keldi menimcha Omonovda. Qon ko'rinyapti. Qaysi vaziyatda ekan? Boshi yorilgan. Muvaffaqiyatsiz chiqdi Yakubovdan. To'qnashuv sodir bo'lgan chog'i o'sha parterga o'tish jarayonida. Baykik Omonovdan. Undan foydalanish kerak, masofada ham jang qilsa bo'ladi chundan ham. Omonov. Bugun zarbasi o'xshamadi. Yana bir takedownga harakat Yakubovdan. Muvaffaqiyatsiz tugadi. Bizda bilan zarba Omonov. Yaxshi zarba bo'ldi Yakubovdan. Mahmudning o'zi ham ko'rsatmalar berib turibdi oktagon chetida. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Yakubov aynan Murodov Legion Team a'zosi. Jasur Alijonovning murabbiy ekanligi haqida ham ma'lumot berildi. Hozir esa mana bu yerda bo'yinni ehtiyot qilish kerak. Omonov yo'q, hujumga o'tmadi bo'yin qismiga. Takedownga u intilmoqda. Va mana raqibi oxir rozi bo'ldi parterda ishlashga. Qani ko'ramiz Omonov shu holatdan qanchalik foydalana oladi. Oyog'ini o'tkazishga harakat qilmayapti hozircha. Ha, bo'yinni olib ketmoqchi hozir. Yo'q, bo'ldi, chiqib ketyapti. Shunga harakat bor edi har holda, lekin Omonov oxirigacha bajarmadi bu uslubni. Zarba,
boshli jarohat ham biroz yo'qolib qolganga o'xshayapti. Raund davom etyapti, lekin hali unga yordam ko'rsatilmagan Nomonovga. Demak, jiddiy bo'lmasa yaxshi har holda. Zarba natijasida bo'lmagan bu talofat. Amirxonni ham ko'ryapmiz, u ham ko'rsatmalar beryapti. Faqat kimga? Bu yer bo'lsa kerak katta ehtimol, chunki u ham Murodov Legionti mazosi hisoblanadi baribir. Ha, Betis zarbasini ko'rdik. Urinish haqida shunga. Amirxonni o'zi o'tgan safar ham ishtirok etmaganda, qarashmasam Mahmud Murodov professional ligasida bu safargisida ham yo'q. Lekin juda bir yorqin janglarni namoyish etayotgan edi. Davay, yana bir take down Omonovdan. Mahmud Murodov ham menim chunki shu yorqinroq, yanada tajribaliroq raqib qidiryapti. Juda katta ustunlik bilan esingizda bo'lsa o'z janglarini yakunlagandi Amirxon. Parter holati. Referi darhol aktivlik so'radi har ikkala sportchidan. Yakubov gard holatida o'zini yomon his etmayapti. Omonovdan chap qo'l zarbalari kuchsiz. Mana endi o'ng qo'lini chiqarib oldi. Tanaga boshga va bo'ldi. Birinchi raund o'z nihoyasiga yetyapti. Hozircha yomon emas. Mana bu uchrashuvni turli soha vakillari ham kuzatib borishyapti. Biz ularning orasida mana shu blogerlarni ham ko'rdik hozirgina. Va ikkinchi raundga barchasi tayyor. Yakubov Omonovga qarshi. Stoykada lekin chiroyli zarbalar namoyish etishyapti ikkala sportchi ham. Stoykada ko'proq davom etsa menimcha muxlislarga ham bu ma'qul kelsa kerak. Qani ko'ramiz. Pido, ya'ni Yakubov markazni ko'proq egallayapti, u hujumga ko'proq o'tmoqda. U tashabbus ko'rsatyapti. Yana bir oyoqqa hujum. Tizza zarbasi sal qoldi Omonovning boshiga borib tegishiga. Endi bu yerda Yakubovga qulayroq yaqin masofa, lekin Omonov shuni tushunib turib, distansiyani saqlashga harakat qilyapti. Mana endi qisqardi masofa, darhol oyoqqa hujum. Takedownga urinish. Tanasi yordamida himoyalanmoqda hozircha Omonov. Zarba yo'llayman deb o'zi o'tkazdi Yakubov. Mana endi navbat Omonovga. Bo'yinga hozir hujum. Lekin noqulay pozitsiyada Yakubov ham bor. Mana bu yerda take down bo'lish mumkin. Omonov qon bermadi. Bu qayerga hujum endi?
Dal pala parçiroq harakatlarini ko'ryapmiz. Roz nafaslarini rostlab olishdi. Ikkalasi ham rozi bo'ldi bunga sportchilarni. Kapasini tushirib yubordi Yakubov. Takedown bor. Lekin o'zi noqulay pozitsiyada qolib ketgandek bo'lyapti Omonov. Ha, bo'yini chiqarib oladi. Va mana zarbalar berish uchun sal nafasini endi rostlab olmoqda. Yo'q, umuman imkoniyat bermayapti hozircha. Yakubov Omonovga, Omonov o'zi ham bir zarba berishga urinayotgani yo'q. Hozirdan charchab qolishdi. Oxir mana zerikkan Yakubov o'zi mana shu holatda ham zarbalar berishni boshladi. Ha, bitta qo'lni hozir bloklayapti Omonov raqibning va shuning evaziga hozir hujumga o'tsa kerak. E'tibor bering, chap qo'li bilan, o'ng qo'li bilan raqibning o'ng qo'lini ushlab olgan mana tanasi tagida qolib ketdi qo'llar. Yo, bo'ldi, chiqib ketdi Yakubov. Noodatiy bir uslublardan foydalanyapti Omonov va raqibini qo'yib yubormadi. Yana bir takedownni amalga oshirdi. Endi chiqib ketdim deb xursand bo'layotgandi Yakubov. Uzoq davom etmadi bu xursandchilik. Bu jangda to'g'risi o'sha himoyaviy uslublarning kuchliligi e'tiborimni tortyapti. Yakubov ikkinchi yo uchinchi bor mana shunday vaziyatlarda zarbalarga imkon qoldirmayapti. Va bo'ldi. Stoykaga qaytiladi endi. Lekin vaqt juda ham oz qoldi. 30 soniya, undan hatto kamroq. Bitta kross zarba o'tdi Omonovdan. Yakubov bosim uyushtiryapti so'nggi soniyalarda. Boshqa yana bir zarba, negadir. Va qarang, shunday paytda gong qutqarib qolyapti Yakubovni. Muvozanatni yo'qotgandek bo'ldi. G'olib chiqishini. Boshqa sportchilar ham kuzatib borishyapti ushbu bellashuvni. Va ketdi hal qiluvchi 3-chi raund. Bora
oyoqdagi harakatlar kamaygan. Round kick, middle kick bilan tugadi. Bo'yiga aniqlik, tezlik, keskinlik yetishmayapti. Omonov aksincha bel qismiga oyoq bilan zarba yo'lladi. Bu hozircha kuch qolganligi olganga o'xshayapti. Qaqalay zarbalarni kuchiga qaratadigan bo'lsak. Ammo Yakubov baribir masofani qisqartirish uchun faollik ko'rsatyapti. Shunda ham Omonov ikkinchi raqamli bo'lib harakat qilmoqda. O'zi birinchi bo'lib hujumga o'tayotgani yo'q. Take down bor. Yakubovda yaxshi chiqdi. Va u sol qoldi bu mauntga ega bo'lishiga Yakubov. Ammo chiqib ketdi Omonov. Surxondaryolik jangchidan ikkita hozir aniq va kuchli zarba Firqut ham sal qoldi o'tishiga. Charchab qoldi shekilli Yakubovda kardio sal muammo ekanligi ko'rinyapti va mana yana take downga ham tushib qoldi o'zi. O'zi bu ikkinchi raund oxirgi soniyalarida ham sal qolganida Yakubov muddatni oldin yutqazib qo'yishiga bejizga bo'lmaganligini mana ko'ryapmiz. Omonov endi raqibni oktagon chetiga taqab zarbalar yo'llashga harakat qilib ko'radi, lekin stoykada ham yaxshi harakat qilyapti Omonov. Balki shu yo'sinda davom ettirgani ma'qulroqmidi degan xayol o'tyapti, chunki Yakubov har parter vaziyatlarda himoyalanishning ilojini topyapti bir amallab. Kuchli zarbalar yo'llashga imkon qoldirmayapti. Mana bu vaziyatdanchi oyoqini oyoqlarini o'tkazib oldi menimcha. Ikkinchisini agar o'tkazgan bo'lsa mana endi harakat shunga Omonovda. Agar o'tkazib olsa Yakubov qiyin vaziyatda qolib ketadi. Lekin shuni tushunib mana bu yerda bo'yinga bir harakat qilib ko'rdi Omonov. Mana endi o'zi noqulay holatga ham tushib qoldi. Biroq Yakubovda kuch qolmagandek. Hal ko'ramiz. Balki zaxirada olib qo'ygan chub bordir. Aytganimdek, himoyaviy uslublarning to'qnashuvi ko'rinyapti parterda. Har ikkisi ham yaxshi himoyaga ega ekan. Aynan gard holatlarida bu bilinib qolyapti. Vaqtga qarab qo'ydi Omonov ham, Yakubov ham. Charchashgan har ikkisi. Bir yarim daqiqa bor. Bemalol yetadi ushbu jangni. Hatto uslub bilan hal qilishga ham. Bitta lucky punchni o'zi hal qilib qo'yishi mumkin. Hozir yaxshi bitta zarba ko'rdik Omonovdan. Buni tasdig'i bo'ldi menimcha. Ikkala sportchi ham chidamli ekanligini ko'ryapmiz, shuning uchun qiyin. Bitta zarba bilan jangni muddatni oldin yakunlash qiyin. Yaxshi take down amalga oshirdi Omonov. Bir-biriga daraja borasida ancha yaqin ekan har ikkisi ham jang qilishidan. Umuman olganda himoyaviy taktikalarda ancha yaxshi ko'rsatishdi o'zini, faqat Omonovda o'sha stoykada kuchli zarbalar o'tdi. Shuning evaziga ustunlik bor. Takedownlar bo'yicha bilmadim hisob qay darajaga yetib keldi. Hozir yana bir urinish Omonovdan. Raqibni muvozanatdan chiqara oldi. Va bo'ldi, tugadi bellashuv. To'g'risi ikkinchi, uchinchi raundlarda tashabbusni baribir ko'proq o'z tomoniga og'dirgandek tuyulyapti Ramziddin Omonov.
Firuz Yakubov biraz favoritlik tuyulgandi to'g'risi g'alabalik seriyasi. И в этом поединке победу единогласным решением судей одержал Рамзидин Омонов! Хаклий голова!